Bolam, noning qaynoqmi? Qaynoq, qaynoq, dodam, keling. Mana ko'ring. Mana dodam qaynog'i, issiq qilib. To'rtta noningdan sovur. Hop. Mana aka to'rtta qaynog'ini. Nonim ham 15 ta qolibdi. Tez-tez sotib olsam, uyga borib, uydagilar bilan mazza qilib iftorlik qilaman. O aka, nechta non ekan, keling. Eh, bugun ham nasib qilmabdi-da. Bolalarimga, ayolimga birga bugun iftorlik qilamiz dedim. 50 ta non olib chiqdim. Hali bittasini ham sotmadim. Mayli. Nasibdi. Ukam, noning qaynoqmi? Qaynoq, qaynoq, nechta? Qaynoq bo'lsa 50 ta ber. Aka, menda 15 ta qoluvdi. Voy ukam, Aka, sanda 50 ta chiqadimi? chiqadi, chiqadi. Sol bagajga. Hop bo'ladi, hop. 50 ta bo'ldi.